İşxonamızda qilgan ishimizda noyob bir narsa bo'ldi. Mana bu tualet. Mana shu tualetda yaqindagina ustunukalarni qilib ketgandik. Hop, shunda ertasi kuni yetishda suv oqyapti deshdi. Ushastikdan mana shu joydan kelib qarasak, hop, mana bu ushastikka ichidan chiqqanmi? Temirli joyi. Rezba bo'ladi ichi. Mana shu joyi adaptator, uglovoy adaptator. Yorilgan ekan shu temirli joyi. Ertasi kuni yorilgandi. Hop, buni endi nima qilamiz? Almashtiramiz deki, mana bu kafilda polni mana bu joylari bilan yoki mana shu o'zini kessa xunob qoladi. Polni qilaman desa, kafil o'zi topish muammo, eng qimmat kafil buzish kerak, orqasi yepskardon, juda qiyin katta ish bo'lib ketadi. Men sani o'yladim. Hozir shu narsani qilib ko'ramiz. Mana osongina ishimiz ham yengilgina bitdi. Eng qulay, eng oson yo'li shu. Bundan boshqa variant yo'q edi, kafilni buzish yoki variant yo'q. Mashina oson. Mana shu holatda sirasi zavodga yetdik, chiqdik. Ular telefon qilishdi. Bu holatni o'rganamiz, joyini qatta ko'ramiz, deyishdi. Endi imkoniyati bo'lmay kelmay qolishdi, men o'zim bitirib oldim bu narsani. Keyin ko'rishib oldim. Ko'rsangiz, mana mashina holat, ana detalini singan joyini berib yubordim sizga, ko'rsatdim. Ko'rgandan keyin bo'ldi bizda ekan ayib. Muammoni xudo xolasa bir taraf qilamiz, to'g'rilash harakat qilamiz deb aytishdi. Endi bu narsadan men xursand bo'ldim to'g'risi, chunki inson borki baribir xato qiladi, biz ham ustamiz. Orada xato qilishimiz mumkin, zavod baribir odamlar ishlatadigan. Xato qilgandan keyin tan olish kerak. Tan olib, u xatosini to'g'rilashni bilish kerak deb o'ylayman. Mana shu joyi eng kerakli joyi. Shuning uchun imkon boricha ishlab chiqaruvchilar shunaqa narsalarga, o'tziflarga, ustalarni, odamlarni fikriga e'tibor berib, kamchiliklarni bartaraf qilishga harakat qilsanglar, har bir ishonchini qozonasizlar-da odamlarni. Salomat bo'linglar, rahmat.